Ularga sharhlab Ergashev Muhammad Amin Atilla, Rahmatullayev Muhammad Ali Atilla. Rahmatullayev Muhammad Ali. Время, арбитр. Время. Даярдансын 26 Арбитр, время. Балбандар. Арбитр. Райымжанов Время. Жалал-Абад, Турдакунов Даниэль, Кулатов келечек. Биринчи тур эсеп 0-4. Алдында көптүк көчөн болду. Даярдансын Юсупов Али Ислам Кызыл-Кыя, Жалалдинов Жумадыл Жаш Күч. Ортого. Тышы. Таза жеңишке Эргешев Мухаммед Амин жетишти. Атилла. Kallangni solib bu yoqqa ursang, Sabiga. Qo'ymaysanmi kallangni? Ringga chaqiriladi Yusupov Ali Islom Hala senigini. Hala senigini. Kuch. Стоп. 10-0 эсебинде таза жеңишке Жолдошбаев Нурсултан Чүй жетишти. Даярдансын Мухтаров Абдымухсин Караташ, Алишер. Ортодон калыс.